Assalomu alaykum. Mani Komronbek o'g'limi obunachilari, hammalaring yaxshimisizlar? Bugun biz o'z o'g'lim bilan olma tergani keldik bog'da. U uzoqda olma teryapti bolajonlarim. Men olmalarni yashirlayapman, mana korobkalab. Mana olma olinglar, arzon qilib beramiz. Mana bozor narxini yarmida sotamiz biz paykaldan. Uyimizda ham sotamiz. Ilohim, bolajonlarimiz umri uzoq bo'lsin, tolelari baland bo'lsin. Komron! Komron! Qo'lingni ko'tarma. Bizda shunaqa gaplar. Aziz obunachilar.